Shu joyda bir narsani eslatib o'tib ketaman, o'rtoqlar, mana shu jo'jalarimiz hammasi sotiladi. Kichkinasidan ham bor, 6 mingligidan, 7 mingligidan, 8 mingligidan video davomida ko'rsatganmiz. 20 ming, 25 ming, 15 minglik jo'jalar bor. Manzilimiz Namanganda Mingbulog'ida, Jamashoyda. Xohlasangiz 10 ta, 20 ta yoki 30 ta, 40 ta, 50 ta olaman desangiz kelib olib ketishingiz mumkin. Bo'lmasam o'rtoqlar, dastavka xizmati bor, faqat pulli u. Yo'l kira evasiga tashlab berishadi. Kelishiladi-da xullasi. Hozir video davomida to'liq ma'lumotlarni beramiz. Mana bu yoqda kattaroq, bu yoqda kichikroq, har xil jo'jalardan bor. Sog'lomligiga, yeb ichishiga garantiya. Mana ko'rib turibsiz yurish-turishini bularda. Uyga olib borasiz, shuni qo'yib yuborasiz, o'tloqlarda, dalalarda yuraveradigan jo'jalarimiz. Assalomu alaykum, bizni qadrdonlar, yaxshimisizlar? Bizning kichkina jo'jalarimiz ham qo'rqib ketyapti-ku bular. Akalar, ukalar, o'rtoqlar, jo'jalarimizni sotyapmiz. Mana yangilari chiqyapti. O'tgan safargi videodan keyin ham 400 ta oshiq sotgan edik. Endi ana qolganlari ham katta bo'lib qoldi, zo'r bo'lib qoldi bor jo'jalar. Sotyapmiz. Narxi bulardagi orasidan eng kattalari bor 25 ming. Aralash olaman deganga 20 ming so'm, ya'ni shuni bir chekkadan olaman deganga 20 ming so'm. Kattasidan deyishsa 25 ming. Mana undaqalari mana 20 minglik. Bular asha patlari chiqib bo'lgan, mana qanday muchchadan katta bo'lgan holatida. Ona 25 ming deb turganlarimiz anchagina katta bo'lib qolgan ular. Mana uni ko'ryapsizmi, mana yurib turishini. Ana shu 15-mayda chiqqanda bular. Keyingilari 4 kundan keyin chiqqan, keyin yana 4 kundan keyin chiqqan. Xullas shunaqa farqda. 25 ming, 20 ming, 15 mingligi ham bor ichida, jo'jalarimiz ichida 15 minglik varianti ham bor. Yo'q emas, unaqasidan bir 200 ta shunaqa chiqsa kerak, meni o'ylashimcha. Va 8 mingligi bor. Mana bu jo'jalarimiz. Mana 8 minglik jo'jalar. Ular ham ancha katta bo'lib qolgan. O'zi mana qanotlari chiqib, dumi ham chiqayotgan varianti. Necha kunlik bo'ldi desangiz, bir 10 kunlikdan oshdimikan, 10 kunlik bo'ldimi shunaqa. Yoki o'sha ulardan arzon bo'lgan 5 kunlik bo'lib qolgan, mana bulari 7 mingdan. 7 mingdan endi o'rtoqlar 1-2 kunligi bo'ladi 6 ming so'mdan. Ulari inkubatorda endi chiqadi. Hop. Oyog'ini qisib olyapti. Mana o'sha patchin bor deydi birinchisi. Birinchilari chiqdi. Bular chiqadi 6 ming so'mdan. Bunlar ham ko'p emas, gidida 200 ta, 300 ta bor. Mana tagida ko'proq ham ochibdi. Mana shu jo'jalarimiz 6 mingdan chiqayotganlari. Hamma yog'ini quritib, sog'lom qilib beramiz. Xo'p, shu paytgacha bo'lgan dorilarini, darmonlarini yegan, ichgan bu jo'jalarimiz ventilyator changib ketdi. Ventilyatorga tegib ketdim, changi bor ekan. Bu jo'jalarimiz shu paytgacha bo'lgan dori-darmonlarni yegan, ichgan. Bundan buyoq olib borasiz, boqasiz. Hech qanday ortiqcha qo'shimcha vaksina shunaqa narsalar shart emas. Kuzga borib o'sha mavsumiy chuma kasali keladi, unga albatta qilish kerak. Nima sababdan deydigan bo'lsalar, o'rtoqlar, ma'lumot o'rnida men bilganim, u chumaga vaksinatsiya qilganingiz 3 oygacha yordam beradi. Ya'ni 3 oy davomida o'sha narsa ta'sir kuchiga ega bo'lar ekan, 3 oydan keyin yo'qolar ekan. Shuning uchun har 6 oyda vaksina qilish kerak bo'ladi uni. Ya'ni buni kuzda o'sha havo almashayotgan paytda albatta vaksinatsiya qilish kerak. O'shanda bir nima deydi?
uni ham suvdan berasiz, xohlasangiz veterinarlar ukol qilib beradi. Xullas, hozir bularni sotish kerak, boquvga yangi partiya tashlashimiz kerak. Yangi partiyani bir nasib ko'ramiz, 2000 tami, 3000 tami tashlaymiz, jo'jalardan ko'ramiz, qanaqa bo'ladi, qanaqa emas. Xudo xohlasa, yaxshilab, chiroylab boqib olish niyatlarimiz bor. Buyurtmalarga ham kuzga buyurtma olamiz, agar kimdir kuzga zakaz qiladigan bo'lsa, u paytgacha ham, kuzgacha ham boqib beramiz. Makiyoni ko'p o'rtoqlar bularning ichida. Keyin bir masalaki ko'pchilik ko'rib fikr bildiryapti, xo'rozi ko'p deb. Yo'q, hozir sizga ichidan bitta ikkita xo'roz sizga ko'pga o'xshab ko'rinadi, lekin xo'rozi ko'p emas. Sababi bularda makiyonining ham toji bor-da. Shuning uchun ko'pchilik adashadi buni. Makiyon xo'roz ajratishda juda qiynalishadi, juda adashadi. Biz xo'rozini ko'p qilib, buna qilib alohida ajratib boshqa qilmaymiz. O'zi tabiiy chiqadigan holati o'rtoqlar. Ko'z tegmasin, hammaga berayotganmiz, hamma yaxshi boqayotgan. Mana shunday o'limdan chiqib bo'lgan deymizmi? Ko'chaga, agarotga shuni qo'yib yorsangiz yuraveradigan jo'jalarimiz. Telefon nomerlarimiz shu video nomida turibdi. 94lik 747 0007. O'sha raqamlarga telefon qilaverasizlar. Manzilimiz, eslatib o'taman, Namangan Mingbuloq Jamashoyda. Mashina bor, faqat yo'l kira evasiga tashlab beradi. Ya'ni xizmatlarni berasiz, tashlab berishadi. Uy manzilingizga yetkazib olib borib beriladi. O'rtoqlar, bizni o'tgan yildan beri kuzatib kelayotgan muxlislarimiz, sizlarga kattadan katta rahmat. Like'larni bosib qo'llab kelyapsizlar. Biznesni men yurgizib ko'rsatib boryapman. Hammamizga omad, sog'lik, salomatlik tilab qolaman.